Umraga bepul sayohatni qo'lga kiritmoqchimisiz? 30% ehson qilmoqchimisiz? Yoki dardingizga shifo topmoqchimisiz? Uchtasi birda. Men sizga tavsiya qilaman. Ajr qora sedana. Bu tabiiy. Shunday ekan, mana shu ajr qora sedanani sotib olsangiz, bir oyda bir marta o'ynaladigan umra ziyoratini qo'lga kiritasiz. Va siz shu ajr qora sedanani sotib olsangiz, 30% pulingiz ehsonga ajratiladi. Ham salomat bo'lasiz, ham saxovat qilasiz. Shunday ekan, mana shu ajr qora sedanasi ko'pgina dardlarga davo bo'ladi. Bo'g'im og'rig'i, qon suyultirishi, qon bosimiga va shakar kasalligiga, bosh og'rig'iga, xullas ming dardga davo ajr qora sedana. Sizga ham ilindim.